14 millionga olinibdi. Ancha kilo kelar ekan. Mang'it mol bozori. 231 kilo, 14 million. 16 millionga olinibdi bu. Ko'ramiz necha kilo kelar ekan. 274 kilo. 16 million 274. Oldu bırak. Ede qancha bo'ldi? Necha bo'ldi cho'da? 16,5. 16,5. Çeke koydun köbünü. 260 kilo. 63 keldi. 16,5. 14,5 million. 227 kilo, 14,5. Xayrli bo'lsin, bas. 16,5 millionga olinibdi. 270 kilo keldi. Yaxshi. Sifatli mol.